Assalomu alaykum aziz do'stlar, mana hozir biz bu ikki yerdamiz, qandaylar taklif qilamiz, ovqatlariga gapiramiz. Assalomu alaykum, mana azizlar hozir qornimiz juda ham ochgan edi. Biz aziz do'stim bilan Black Burger bilan keldik va bu yerda maza qilib ovqatlandik, sizlarga ham tavsiya qilamiz. Zor, ovqatimiz zor. Manzilda zor, Black Burger ham zor. Kelinglar, tavsiya qilamiz. Manzil shundoq tosh turma perekrostkasida Mega Planetga yurganingizda birinchi razoratda o'zida joylashgan. Avtomobilingizni sotmoqchimisiz?